Nima uchun biz niqob taqishimiz kerak? Axir niqoblar infeksiya yuqishidan 100% himoyalay olmasligini barchamiz bilamiz-ku. Biroq, koronavirus infeksiyasi tashuvchisi niqobdan foydalanganida, uning virusni boshqa odamga yuqtirish ehtimoli bir necha marotabagacha kamayadi. Niqob taqishning ham o'ziga yarasha qonun-qoidalari mavjud. Niqobni hamisha taqib yurish kerak, hattoki uyda oila a'zolaringiz davrasida bo'lganingizda ham. Niqobning iplarini iloji boricha qattiqroq tortib bog'lash darkor. Shunda niqob burunni yaxshiroq yopadi. Tibbiyot niqobidan bir martagina foydalanish lozim. Niqobni taqganda unga teginmaslik tavsiya etiladi. Niqob nam yoki kir bo'lsa, almashtirish kerak. Niqobni rezinasi yoki bog'ichidan ushlab yechish lozim. Niqobni yechib bo'lgandan so'ng qo'lni sovunlab yuvish tavsiya etiladi.